anoda jon dadasiga borib pichoq tiragan farzand kim bo'ladi? Tiramagan. Yo'q, tirashmas. O'ziga men rasmda ko'rdim, yo'q, men pichoq ushlab turibdi. Unutmang, qarang, singlim. Mano yo'q. Mano yo'q, endi kim bo'lsa hamda? Mano dadangiz meni qarindoshim emas-da. Sizda men bu yon tarafni olishimchi, biz bitta adolat bilan gapirishimiz kerak. Ota-onangiz kim qiyomatda siz so'ralmaysiz. Siz ularning xizmatidan, roziligidan so'ralasiz. Unutmang. Unutmang shu narsani. Kim kim o'zi javob beradi. Siz ota-onangizga javob bermaysiz, xizmatiga javob berasiz. Tushunyapsizmi? Otam menga kerak emas degan bilasizmi deganim? Menga jannat kerak emas degan. Gapimni eshitdingmi? Eshiting. Gap eshitaman, gap. Bunaqa dadadan menga jannat ham kerak emas. Mana boshidan o'tgan narsani bilasizmi? Unaqa qilmang, gapirmang. Yo'q, astagfirulloh deng. Astagfirul unadi men qizim. Hozirchi ichingizdagi nafsingizga kuyib gapirib qo'ydingiz, lekin uyingizga borganda bitta o'ylab qo'ying. Yaxshi gap gapirmadingiz. Yaxshi gap gapirmadingiz siz hozir. Yana